Chiroyli uycha. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Dalalar qo'ynida chiroyli uycha bo'lgan ekan. Uychani yonidan o'tib ketayotgan har bitta jonzot uychada yashashni xohlar ekan. Bir kuni sichqonvoy uychani yonidan o'tib ketayotgan ekan va uychaga qarab, "Uycha, uycha, buncha ham chiroylisan buncha", debdi. "Bu uychada kimlar yashaydi?" Hech kim javob bermagach, sichqoncha uychaga kirib yashay boshlabdi. Va uning yonidan o'tib ketayotgan mushukvoy ham uychani ko'rib havasi kelibdi. "Bu uychada kimlar yashaydi?" deb so'rabdi. "Men sichqonvoy, sen kimsan?" "Men mushukvoy, yura qol, birga yashaymiz." Va uning yonidan tulkioy ham o'tib ketayotgan ekan. "Uycha, uycha, buncha ham chiroylisan buncha, bu uychada kimlar yashaydi?" debdi tulkivoy. "Men sichqonvoy, do'stim mushukvoy bilan. Kel, sen kimsan?" "Men tulkioyman. Kela qol bo'lmasam, uychada birgalikda yashaymiz." Tulkioy ham do'stlari bilan birga yashay boshlabdi. Uychani yonidan o'tib ketayotgan kuchukvoy uychaga qarab xursand bo'lib, "Bu uychada kimlar yashaydi?" deb so'rabdi. Mushukvoy sekin chiqib, "Miyav, men yashayman." Sichqonvoy, "Men sichqonvoy, do'stim mushukvoy, tulkioy bilan birgalikda uychada yashaymiz. Kela qol do'stim, sen ham biz bilan birga yasha." Mayli, xursand bo'libdi kuchukvoy va birgalikda ular uychaga qarab xursand bo'lib kirib ketishibdi. Uychani yonidan o'tib ketayotgan ayiqvoy ham kelib uychani ko'rib, u yerda biram yashagisi kelibdi. Uycha lekin undan kichkina ekan, ayiqvoy esa judayam katta. Ayiqvoy, "Uychada kimlar yashaydi?" deb so'rabdi. Va "Men tulkioy, men kuchukvoy, sichqonvoy va do'stim mushukvoy bilan birgalikda yashaymiz." "Yo'q, yo'q, yo'q, sen bu yerga sig'maysan", debdi. Ayiqvoyni uychada yashashini bilishib. Lekin ayiqvoy u yog'ini tiqillatibdi, bu yog'ini tiqillatibdi. Uychada biram yashashni xohlabdi. "Mayli, hech qayerdan sig'masam, yaxshisi men tomda yashay qolaman", debdi va tomga chiqa boshlabdi. Uychani tomiga chiqib, uychaga chiqqan ekan. Hamma do'stlari birdan qochishibdi va uy qulay boshlabdi. Tomiga endi o'rnashgan ekan, uy birdan qulab tushibdi. Eh, ayiqvoy, hammalari xafa bo'lib yig'lashibdi. Ayiqvoy esa qilgan ishidan pushaymon bo'libdi.